Hamiga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan Jonomek Masharipov. Sizlar bugun egaladan Cobalt avtomobili ko'rsataman. Sotiladigan avtomobil 2022-yilda ishlab chiqarilgan avtomat korobka, ya'ni 4-pozitsiya, toza diskali variant. Hozir bilasizlar, har xil diskaga tutdi, ya'ni 2 xil. Uning o'zining avvalgi 18-19 20-larnacha i mundan. Bu toza variant xil ekan. Yanvarning 9-mi? 7-chi yanvarda kelgan, shot sprofga hali nomer ham olinmagan egaladan. Mashin xankada turibdi do'stlar. Xo'p, videomiz qisqa bo'ladi. Toza mashin. Shot sprofkasini shundan bir ko'rsatib bersak. Ola. 312 km yurgan. Mana shot sprofka bo'ladi, ya'ni mashinning pasporti bor, salonda beriladi. Mana 22, 1-oyning 7-si. Avtomat, bularda podogrev bo'lmaydi, lekin просто ko'p ko'tdi, ya'ni zavod qo'yilgan, shu do'stlar. Bez podogrevlar. Hozir qal magnitofon sizam. Xudo xolos. Eshitdingizmi? Magnitofon skalam shunday. Endi. Ha, endi. Yerga qo'yib beraman. Ey, bilmadim, o. Ha, do'stlar, avtomat korobka tozasidan prямой egaladan, yana. Egadan bo'lsin, egadan bo'lsin degan obunachilarimiz, yana. Oppoq svet. Bozora chiqma ana qarang. Yo'q. Keyin kotla. Shunda buni aytilish bahosi 137 ming aytiladi. Galishtib beriladi. Yaxshi. Ha do'stlar. Uzani savdolashasizlar. Ikkilamchi kreditni bersa bo'ladi-ang. Yalishamiz buni. Buni ham galishlar beradi. Bor ekan uning variantlari ham, agar yog'daylaringiz naqd olisha, yog'daylaringiz bo'lmasa, ikkilamchi kredit asosidan to'g'rilasa bo'ladi, xudo xolasa. Ha do'stlar. Bemalol telefon olasizlar, motor qismini ko'rsatib o'tirmaymiz. Toza narsa ko'rsatamiz men shundan bir. Top toza narsa. Bir ochmang shundan yaxshi. Ko'p odam bayi bu qiziq. Paket narsa. Masla. Yanvar 4-chi pozitsiya, avtomat korobka, toza diskali. Bemalol telefon olasiz. Telefon nomerlar ekranda. Shundan bir og'zaki aytib o'tali. Telefon nomeri? Ha. 99lik. Ha. 116 69 18. Bo'ldi. Bemalol telefon olasiz. Mashin xankada, garajda turibdi yana. Egalari. Hamma ishlarga omad. Like bilan kutib qolamiz.